İçki işler organları sohası 30 yıllık şerefli ve maşakkatli yolunu basıp otdu. Bu davr mobaynida tizim faaliyeti de mutlaka özgeci yöndaşuvlar, yengiçe karışlar vücutke keldi. Xodimlarning iş jarayonini yengillashtirish maqsadida olib borilayotgan işler şular cümlesidendir. Kuni kecha viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlariga maxsus jihozlarga ega yangi bino hamda xizmat avtomashinalari topshirildi. Tizimda so'nggi yillarda bir qator o'zgarishlar amalga oshirildi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri, viloyat hokimi hamda soha xodimlari yangi qurilgan binoda yaratilgan sharoitlar bilan tanishdi. Ushbu bino qo'shimcha imkoniyatlarga ega ekanligi bilan ahamiyatlidir. Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limining yangi binosiga ko'chib o'tganimiz zamonaviy kompyuterlar bilan jihozlangan, xonalari keng, fuqarolarni kutishiga bemalol imkoniyatlar bor. Belgilangan tartibda transport vositasini ro'yxatga olish jarayoni oldingidan ham tezroq amalga oshirilmoqda. Bu esa mana fuqarolarimizga va bizning xizmat jarayonlarimizga qulayliklar yaratildi. Shuningdek, soha vakillariga avtomatlashtirilgan tizimda ishlaydigan, tezlikni o'lchovchi radarlar bilan to'liq jihozlangan avtomashinalar topshirildi. O'zbekiston va Germaniyaning qo'shma korxonalari hamkorligida tayyorlangan ushbu xizmat avtomashinalari viloyat hududida yo'l transport hodisalarining oldini olish va harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida xizmatga olib chiqilib, nazorat tadbirlari amalga oshirilmoqda. Zamonaviy axborot texnologiyalari bilan to'liq jihozlangan avtomashinalar bizlarga tantanali ravishda topshirildi. Vazifasi yo'l harakat ishtirokchilarini belgilangan me'yoriy tezlikdan oshirib harakatlanmasliklari uchun ularni tezliklarini kechayu kunduz nazorat qilish uchun yaratilgan qurilmadir. Bu qurilmamiz kechayu kunduz ishlaydi va belgilangan qonun buzarliklarini ro'yxatga olib, onlayn tarzida jarimalar belgilaydi. Ma'lumot uchun joriy yilda viloyat miqyosida jami 339 ta yo'l transport hodisasi sodir etilgan bo'lib, ularda 100 nafardan ortiq odam halok bo'lgan. 250 nafardan ortiq insonlar turli darajadagi tan jarohatlar olib, shifoxonalarga yotqizilgan. Umid qilamizki, bu kabi tadbirlar mazkur holatlarning oldini olishda ko'makchi vazifasini o'taydi.